O'simliklar karantini va himoyasi agentligi tomonidan O'zbekiston Respublikasining o'simliklar karantini to'g'risidagi yangi tahrirdagi qonun ijrosini ta'minlash maqsadida Namanganda qator tadbirlar amalga oshirilmoqda. Xususan karantin ostidagi mahsulotlarni olib kirish, olib chiqish va tranzit tarzida olib o'tish tartib-taomillarini tadbirkorlarga tushuntirish, sohada aniqlanayotgan huquqbuzarliklar va ularning oldini olishga qaratilgan chora-tadbirlar yuzasidan targ'ibot tadbirlari tashkil etilmoqda. Mamlakatimizda chet davlatlardan olib kelinayotgan karantin ostidagi mahsulotlar turli xil karantindagi organizmlardan xoli bo'lishini ta'minlash maqsadida agentlik tomonidan import karantin ruxsatnomasi hamda mamlakatimizda eksport qiluvchi davlatlar tomonidan mahsulotning fitosanitar tozaligini tasdiqlovchi fitosanitar sertifikati bilan olib kirilishiga ruxsat beriladi. O'tgan yili jismoniy va yuridik shaxslar tomonidan viloyatga xorijiy davlatlardan 2515 ta vagon, 13 ta avia, 223 ta konteyner va avtomashinada karantin ostidagi jami 643 ming tonna mahsulotlar, jumladan 31375 tonna oziq ovqat, 6458 tonna urug'liklar, shundan 817 tonna kartoshka urug'ligi, 217 tonna sanoat yuklari, 834610 dona mevali va manzarali ko'chatlar, 173134 kub metr yog'och mahsulotlari olib kelingan. O'simliklar karantini to'g'risidagi qonunning 29-moddasida O'zbekiston Respublikasiga karantin ostidagi mahsulotni olib kirish tartibi belgilab qo'yilgan. Bunga asosan tadbirkor respublikaga kirish ruxsatnomasini elektron tizim orqali ariza berib, arizasiga asosan tadbirkorga kirish ruxsatnomasi taqdim etiladi. Kirish ruxsatnomasiga asosan bizga Yefito tizimimizga ariza yuboradi. Arizasiga asosan biz uni mahsulotni qayerdaligini aniqlab, yuk ko'riladi. Fitosanitar holati toza bo'lgan taqdirda bunga karantin ko'rik dalolatnomasi rasmiylashtirib beriladi. Chetdan keltirilgan import mahsulotlar belgilangan tartibda karantin nazoratidan o'tkazilib, zaruriy hollarda zararsizlantirilib, tegishli namunalar O'simliklar karantini va himoyasi agentligining markaziy karantin laboratoriyasiga ekspertizadan o'tkazish uchun yuboriladi. Jo'natilgan namunalarda ekspertiza xulosalariga ko'ra karantin organizmlar bilan zararlanish holatlari aniqlansa, darhol belgilangan tartibda qarshi kurash choralari ko'rilmoqda. O'tgan yil davomida tadbirkorlik subyektlariga inspektorlar tomonidan xalqaro andozalardagi 18.444 dona fitosanitar sertifikatlari, 3.819 dona akt dalolatnomalari, 1.558 dona ichki fitosanitar sertifikatlari rasmiylashtirib berildi. Amalga oshirilayotgan harakatlar viloyat hududiga olib kirilayotgan mahsulotlarning zararli organizmlardan xoli fitosanitar xavfsizlikni ta'minlashga qaratilgan.